Assalomu alaykum, Tuning Forecast obunachilari, e'tiborli markazda Kia Sorento avtomobili, mashinamiz 2022-yil ishlab chiqarilgan yangi mashina. Biz bu mashinaga to'liq holatda polirovka, keramika xizmatlarini qilib berganmiz va oldi kapot qismiga, faralarga Brayroni plyonka qurilgan. Stiklarni ko'rasizlar, top bo'lmaydigan darajada qilingan. 200 mikronli, kompaniyaning o'zi 10 yil garantiya beradigan plyonkadan qilingan. Biz 5 yil garantiyasini qilib beramiz. Kimga shuna xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol Tuning Forecast ga, ya'ni bizga murojaat qilasizlar. Va qo'shimcha xizmatlar qilingan bu mashinaga birma-bir sanab o'tamiz. Yon glansli stoykalarga ham Brayroni plyonka qilib berilgan, yonlariga, orqalariga va to'rtta eshikning ruchkalariga tirnoq deganda chizmaslik uchun bunaqa spetsialni plyonkalar qilingan. Salon qismiga sayohat qiladigan bo'lsa, xo'p, tablosiga zashitning plyonka qilingan va sentral monitorlarga zashitning plyonkalar qilingan, mana bu joylarga ham qilib berganmiz. Lekin mashina rasa yoqdi o'zimga, vaqti zo'r mashina ekan borib. Sizning upravleniya bemalol bu yerdan ishlatishga, rullari ham juda ham chiroyli chiqqan ekan. Ayniqsa mana shu joylarni boplab yubordi keyin. Va keyin mana qulay bo'lish uchun unaqa ham chiroyli turadi, parokni qo'yib berganmiz. Kimga shuna xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol Tuning Forecast ga murojaat qilasizlar, tez fursatlarda, tez muddatda mashinani chiroyli qilib bitirib beramiz. Tuning Forecast, e'tibor uchun rahmat, salomat bo'linglar.